Assalomu alaykum, yana bir bora qadrdon obunachilarimiz qilolimiz yetgan hamohislari. Ana bugun sotiladigan otlarimiz yana chiqyapti, toylarimiz. Agar toy olamiz deb yurganlar bo'lsa, qidirib yurganlar bo'lsa, mana shu toyimiz sizlarga sotamiz. Bu manzilimiz Samarqand viloyati Urgut tumani Qoratepa mahallasida mana shu 4 yoshlik toyimiz sotilyapti. Hozir Nurbek akamiz to'liq ma'lumot beradi. Mengilik bo'lganmi, bo'lmaganmi? Shu vaqtda qisqacha ma'lumot berib o'tasiz sizlarga. Assalomu alaykum Nurbek aka, yaxshimisiz? Qancha sotyapsiz bu toyni? Xudo xolasa, zoti qanaqa bir ma'lumot berib o'tib ketsangiz aka. Aka, buni 3000 deyapsiz. 3000 deyapsiz buni. Buni aka, onasimiz asli Qirg'izdan kelgan bu toy. Shuni qonniga kelgan. 2018 toy. Mana tishlari. Bitta ko'rsatib o'tib keting. Jugonni berdi. Ana do'stlar, hozir tishini ko'rsatamiz sizlarga. Jugon soldi. Og'ziga Nurbek akamiz. Mana aka, tepada hali oziq yo'q, oziq hali top toza. Hele, hech bola yo'q. Toy tish turibdi hele. Ha, ko'rdingiz. Mana do'stlar, polni ko'ringizlar. Aylantirib ko'rsataman toyni. Agar olamiz deganlar bo'lsa, chunki men kecha Toshkentga Sho'rot bozorga borganimda Jizzaxdan bir ikkita Bekzod akalarimiz ot qidirdi. Didagidek ot chiqmagandi. Agar mojib shu Bekzod aka ko'rayotgan bo'lsa, Bekzod aka mana shu toy sizga o'tiradi. Chunki kecha aytgandingiz o'zingiz, xilolim bir yaxshi toylar bo'lsa, e'lon berib qo'y uka deganingizga mana ko'rsatyapmiz, chunki bu YouTube ham YouTubega ham chiqyapti. Nurbek aka, endi bu bitta ko'rsating minib, bir ozroq yergizib bering. Bir obunachilarga ko'rsataylik. Keyin mana bu qarang, nahalda nimadan turadi mana. Nahalda ham oshimdan turadi. Yuvosh toy. O'zini tashlaydi bir tarafini. O'zini tashlaydi? Mana hozir bir minib ko'rsatib beraman. Arqa yoq nahal deysizmi mana? Yuvosh toy. Yaqinlamaydi. Bacha ana o'qsa ham, kim qarasa ham arqa yoqlagan, hech qaysiga indamaydi nahalga. Mana toy nahallarni ko'rsatib o'tyapti. Qamitta mini beringizlarchi, chunki ko'rsataylik. Obunachilarimizga ham qiziqda bu. Mingilik bo'lgan bo'lsa olamiz deydi. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar. Rullari, mana bir aqa-aqa jilovni ikki tarafini o'ynatdi. Mana ko'ryapsizlar, agar ma'qul bo'lsa. Nurbek aka, endi bu bo'layotganini qanchalarga berasiz? Chunki baribi telefonda so'raydida, chunki men o'zimdan ham telefon qilib so'raydi. Endi bo'layotganini qanchaga qilib berasiz? Baribi aytilgan narxdan o'tib bersangiz kerak bo'ladi nima? Kelishib beramiz aka, kelishib beramiz buni. Buni keyin bitta narsa aka, sizdan iltimos, bekorga telefon qilmasin. Bekorga umrini o'tkazmasin. Olaydigan rost ko'ngli bo'lsa, uloqqa olib borsin. Agar zadni ketsa, tudaga kirmasa, shunday qaytarib olsa pulni qaytarib beramiz aka. Nasib bo'lsa oluvchi chiqib ketadi. Chunki bu videoni ko'rgandan keyin bu toy hammaga ma'qul keladi. Do'stlar, ko'ryapsizlar, shu kelishtirilgan 3000 dan biror nima o'tib beradi. Telefon qilasiz, shu ekranda ko'rinib turgan nomerga Nurbek aka bilan bog'lanasiz. Sizlar bo'lib yaxshi toylarimiz. Xudo xolasa yana chiqsa, yana ham ko'rsatib beramiz yangilarini. Oziq tepadan yo'q, top toza. Biyamiz sotilyapti. Ona bolamiz, faqat bolasi sotilyapti. Bolasi ham 3 yosh. Agar olamiz deganlar bo'lsa, ot qidirib berganlar bo'lsa, yaxshi sizlarga biya bor. Keyin yana bitta toyimiz ham bor. Uni ham sotamiz. Hozir ko'rsatib o'tamiz video davomida. Xudo xolasa, narxlarni hozir bilib o'tamiz. Keyin telefon raqamlari bilan qo'yib berib, chiroyli qilib video taqlab berishga harakat qilamiz. Faqat keyin oluvchilar bo'layotgan bo'lsa, nomiga telefon qilib yotmangiz akalar. Rost olayotgan bo'lsalaringiz telefon qilib, bemalol so'rashlaringiz mumkin, chunki ot egasi ham aytayapti, menga nomiga telefon qilaversa, hadeb telefonimni ko'tarursam aka dedi, o'zimga ham sal asam buziladi deganday qildi. Agar raz olamiz deganlar bo'lsa, telefonlashib mana shu biyani sizlarga qisqacha bo'lsa ham ko'rsatib o'tyapmiz. So'rangizlar, narxini hozir akalardan bilib o'tamiz, egalardan. Assalomu alaykum Nurbek aka, yaxshimisiz aka? Ishlaringiz yaxshimi? Bu toyda endi qanchaga sotyapsiz? Zoti qanaqa? Bir obunachilarimizga qisqacha ma'lumot berib o'tib keting, narxlari keyin. Aka, buni toyni, bu otni onasi Qirg'izdan kelgan. Qirg'izdan onasini qonniga kelgan bu. O'tib kelgan ishiga o'zimiz saqlaganmiz, onasini sotganmiz. Onasidan qolgani mana shu toy, mana shu toy sotadi. 1300 dollar narx qo'yapsiz. 1300 dollarga narx qo'yapsizlar?
Her kuda kalası alavçılar çıkıp kalaya nasip olsa. Çünkü ot kıdırı belgelerine cüde köp hazır. Kırgızdan'dan keltirilgen ha onası? Onası Kırgızdan katta onası bilen ki ya bu. Onası satılmaydı, fakat balası satıldı. Onası satılmaydı. Hay yaxşı. Telefon rakamlarınızı ayıtıp ötüp getin, şimdi ekranı bayağı koyu biramız özünüz. 99'lik, 201. 201. 4091. 4091. Nürbek'e telefon kıp soru orası, alakaya çıkarsa. Bana şu hakemiz ilgileri bula. Hazır yana sizlere o nargi ikincisini hem kursatıp ötüp getirmiz. Hakem balası bir işletse bir çişlerimi kursatayım. Dostlar, hakele kursatı bu rekkenle, ben de balaca işletme geldiğini sebep, çişlerini kursat olmak. İşte görünüşten iki yaşlı, özlerinizden düşünürsünüz ki otge bana. Az balası kaçıp gitti, uzakka karıp, gelişip, kurup, kip, op gitseleriniz bula.